Diqqat, aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda o'rtacha oylik ish haqqi oshdi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liqroq xabardor bo'lishni istasangiz, oxirigacha ko'rib, like va podpiska tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling. 2026-yil 1-choragida O'zbekiston hududida o'rtacha oylik ish haqqi 6 820 ming so'mni tashkil etdi. Bu haqda Milliy statistika qo'mitasi hisobotida keltiriladi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent shahri respublika bo'yicha eng ko'p oylik oladigan hudud bo'lib qolgan. O'rtacha hisobda poytaxtda 11,700 million so'm oylik olinmoqda. Keyingi o'rinni 8,45 million so'm bilan Navoiy viloyati egallagan. Eng past maosh Qashqadaryo viloyati to'lanmoqda, ya'ni 4,660 ming so'm. O'zbekistonda eng ko'p oylik bank, sug'urta, lizing, kredit va vositachilik sohalarida berilgan. Bu taxminan 18,6 million so'mni tashkil etmoqda. O'zbekistonda eng kam oylik ish haqqi qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi sohasida to'langan. U 3,5 million so'mni tashkil etmoqda. Shu bilan birga, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar xodimlari 4,110 ming so'm, ta'lim vakillari 4,610 ming so'm oylik olgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq 2025-yil yakuniga ko'ra O'zbekistonda o'rtacha oylik maosh 6,376 ming so'mni tashkil qilgandi. Do'stlar, shu va shunga o'xshash videolardan to'liqroq xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.